mavzuyimiz 9 ta biznes deb nomlanadi. Bundan ko'p bizneslar bor. Faqat men eng saralarini to'g'risida tanlab oldim. Keyin chiqarsak ham bo'ladi. Balon qoraydiradigan yoki bo'lmasa, mana bu yerda 18 ta mahsul bor. Bularda qo'yiq gel, suyuq gel, jitkimingla shampun, detski shampunlar, stiklochistitlar, antijirniy gellar. Keyingi biznesimiz trendda bu ham oqqand. Oqqand ishlab chiqarish biznesi. Qoraqalpoqqacha bepul. O'zbekiston bo'ylab degani meni O'zbekiston bo'ylab biz hozir Farg'onada turibmiz, respublika bu burchagida, u burchagi Qoraqalpoq bo'ladi. Qoraqalpoqqacha bepul dastavcha beramiz. Hattoki obrot tikmasdan turib qilsa bo'ladi, ya'ni biznes bu. Eshityapsizmi shuni? Qara qilib. Obrot tikmasdan biznes qilish. 380 voltda o'chib bilan ishlaydi, sutkasiga 250-300 par paypoqlarni ishlab chiqarib beradi. Hamma turdagi paypoq. Barcha turdagi paypoqlar. Nima qilamiz? Hozir Gruziyaga zakaz olganmiz. Gruziya davlatiga 2 tonnali gel ishlab chiqarish uskunasini qo'yyapmiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumaniga Demux 3D korxonasiga kelganmiz. Akalar, bugun sizlarga 2024 yilda yaxshi daromad qilsa bo'ladigan 9 ta biznes sanab bermoqchimiz. Videoroligimizni oxirigacha tomosha qilasizlar. Barchasini nech pul bilan boshlasa bo'ladi, qancha daromad olib keladi, qanaqa elektrga ishlaydi va qayerga sotishingiz mumkin. Barchasini Xudo xolasa sizlarga batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz va telefon raqamlari ekranda qoldiriladi. Videoda ko'rib bo'lganingizdan keyin o'zingizni biznesingizni tanlab, bemalol aloqaga chiqib, o'zingizni shahringizda, o'zingizni davlatingizda yo'lga qo'yishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, o'zingizlarga yaxshi tanish bo'lgan Sherzod aka bilan birgalikda sizlarga ma'lumotlar berib o'tamiz. Sherzod aka, charchamayapsizmi? Rahmat, o'zingiz yaxshimi aka? Sizmisiz? Anchadan beri ko'rishmay qo'ydik-ku. Ha, bir yangilik qilib keyin chaqiraylik dedingiz. Gap yo'q. Bugun mavzuyimiz 9 ta biznes deb nomlanadi. Bundan ko'p bizneslar bor. Faqat men eng saralarini to'g'risida tanlab oldim. Men o'zim qiziqib yurgan mana shu qurtob biznesidan boshlaylik. Chunki o'zim qiziqib yuribman. Qanaqa bu, bitta ma'lumot bersangiz. Xo'p, qurtob stanog emas, bu stanogimiz boshqa stanoglardan farqi chiroyli qilib o'rab chiqilgan, hamda boshqa stanogdan yana bitta farqi, ko'rganmiz, u yerda bitta nasadka bo'lardi. Ikkinchi nasadkasini buni yechib qotirlar, bunda birdaniga ikkita nasadka. Xohlasa, masalan, ikkita nasadka qo'yib, katta kichik qilsa bo'ladi, masalan, kichkinaroq, masalan, kattaroq. Shunday. Ikkita nasadka ham birdaniga ishlayveradi. Ha, qo'y. Farqi shunda. Narxi respublika bo'yicha bepul dostavkasi bilan 1100 dollar. 1100 dollar. Respublika bo'yicha bepul dostavka. Bu yerda anaqa suzmani soladi, bu yerdan chiqarib beradi anaqa qilib, buni keyin bu yerga soladi. Bu kelsa qayerda dumalanadi? Yo, dumalanadigan yerda alohida bo'ladi. Alohida bo'ladi. Buni boshqacharoq chiqadi. Bundan aloq chiqmaydi bunda. Ha, bu o'zi alohida sotiladi, to'g'rimi bular? Bular faqat kesib, anaqa beradi. Endi qo'lda dumalashar ekan ko'pchilik. Endi apparat olsa ham bo'ladi. Apparati ham bor, yasab beraveramiz uni. Bular ham yasab beraveradi. Buni ham ustanovkalari bor. Albatta, respublika bo'ylab bepul dostavka hamda ustanovkalar bilan qilib beramiz. Va hozir trendga chiqib turgan yana bitta biznesimiz bor. Bu yerda mana gel ishlab chiqarish biznesimiz bor. Bu biznesimizda mana bu sammamoykani penasi bo'ladi. Ha, bu sammamoykani penasi. Sammamoykani penasi trendda hozir. Mana shu qizilini bir bochkasi 20 litr bo'ladi. 500 mingga tayyor bo'lyapti. Va bizda 700 ming sotishyapti, boshqa joyda 800 ming, 900 mingga sotishyapti ekan. Bemalol 20 litrdan shunda 200 ming so'mgacha daromad qilsa bo'ladi va bitta bu samoykani penasini emas, balon qoraydiradigan chiqarsak ham bo'ladi. Balon qoraydiradigan yoki bo'lmasa, mana bu yerda 18 ta mahsul bor. Bularda qo'yiq gel, suyuq gel, jitkimingla shampun, detski shampunlar, stiklochistitlar, antijirniy gellar va nerzamezaykalarni ham bemalol ishlab chiqarsa bo'ladi. Hammasini? Hammasini ishlab chiqarsa bo'ladi. Hoy, narxi nech puldan boshlanadi ular? Xo'p, bu stanoylarimizning narxi 1100 dollardan boshlanadi, 1900 dollargacha borishi mumkin. Bu ko'rib turganingiz 1600 dollar. Bu to'liq energiya bekaligi, hamma joy energiya bekadan qilingan va hamda mana bu yerni ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi, yangi motorlar mana. Ha, yangi. Ishlatilmagan yangi motorlar, o'zi yangi motorligi ko'rinib turibdi. Sherzod aka, ko'p narsani ishlab chiqarish oson, buni mahsulotini topish qiyinroqda. Buni seriyasiga muammosi yo'q. Umuman muammo yo'q. Xohlagan seriyalarni xohlagan miqdorda topib beramiz. Topib beriladi? Albatta. Tushunarli. Endi sotish masalasi endi o'ziga bog'liq. Sotishini endi anaqa deymiz. Sotishi o'zingiz qanaqa gaplashishingizga, qayerga, nech pulga sotishingizga bog'liq. Keyingisi nima edi bu? Bu yem aralashtirgich. Ha, yem aralashtirib sotishyapti. Shunaqa. Anaqada ko'rdim, Namanganda ko'rdim. Mashim soqqasi zo'r dedi. Ha, yem aralashtirgich. Buni narxi hozir uchunda 6 million so'm. Reduktorlari, yangi reduktorlar bo'ladi, 3 fazada ishlaydi. 3 fazada ishlaydi. Buni 6 million so'm dedi. Xo'sh. Bu esa, bu ham shunaqa mi shunday? Bu makka jo'xori sirtish. Ya'ni makkani mardagidan oddiy donni olib beradigan. Makka jo'xori sirtish uskunasi. Sirtish deyiladi deganda bu. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Buni narxi 4,5 million so'm. 4,5 million. Keyingi biznesimiz trendda bu ham oqqand. Oqqand ishlab chiqarish biznesi.
1200 dollar bilan bemalol boshlasa bo'ladi. Buni hattoki oborot tikmasdan turib qilsa bo'ladi, ham biznes bu. Eshityapsizmi? Qara qilas. Oborot tikmasdan biznes qilish. Bu xizmat ko'rsatish bo'ladi. Ya'ni optim shakarchilar o'zlari olib kelib beradi shakarni, oqqand qilib berishadi va kilosiga qanchadir summani to'lashadi. Ha, mahsulotga o'zlari berishadi. O'zlari berishadi, ikki o'zlari olib ketishadi tayyor oqqand. Prosta ishlab berishadi xolos. Nima nimasi bor buni hozir komplektda? Xo'p, drabilkasi. Ha, bunda keyin mishalka hamda nasadka. Ishlash jarayoni birinchi drabilkaga solinadi. Bundan kukun holatiga olib kelinadi, keyin mishalkada ozgina namlab olinadi hamda preska tashlab, press qilib berishadi. Har xil press qilsa bo'ladimi buni? Ha, bu hozir 2-4 ga 2-4 razmer, buni 1.5 ga 1.5 qilish ham, 2 ga 2 qilish ham mumkin. Yurakcha qilish ham mumkin, yurakcharilarni ham bor. Zakaz bo'yicha chiqaveradi. Zo'r. Buni taxminan nech pullar bilan boshlasa bo'ladi? Shu 100 dollar bilan boshlasa bo'ladi, 50 dollar bilan boshlasa bo'ladi. Yo'q. Chunki shakar oladi xolosda, shakarni drabilka qiladi xolos. Ha, yo'q, stanoy 1200 dollar edi. Ha, shunday. Shakar oladi. Tag. Daromadi kilosiga qancha foyda qo'ysa bo'ladi? 500 so'mdan misol. Kilosiga 500 so'mdan. Bemalol bir kunda 2 kishi 5-600 kilo chiqarsa bo'ladi endi. Tushunarli. Va bu yerda men yana o'zim boshlashga qiziqib yurgan o'sha perchatka biznesi. Nech pul qilib qo'ydinglar buni? Buni bundan oldingi reklamangizda sizda bo'lsa 3700 dollar deganmiz. Esingizdami? Ancha bo'lib qoldi 3700 dollar degan. 3700 dollar ancha bo'lgan edi. 3 oy yoki 2 oy bo'ldi, to'g'rimi? To'g'ri. Yilda oxiridan. Hozirgi kunda narx qancha deb o'ylaysiz o'zingiz buni? Nech pul? 3.5 mingmi? Yo'q. Qancha? 3000 dollar. 3000 dollar. 700 dollar skidkaga tushgan stanok. Talab ko'p. Demox korxonasi juda ko'p sotyapti. Nimaga tushirib qo'ydi talab ko'p bo'lsa? Degan savol bo'lishi mumkin. Xitoyda o'zidan narx tushib berildi buni. Ko'proq olyapmiz Xitoydan. Shuni hisobiga narxi tushdi. Hozirgi kundagi narxi 3000 dollar. Yana ham skidkaga qilib beramiz. Aloqaga chiqsa, dastlabki usunukalarchi. Qoraqalpoqqacha bep. Qoraqalpoq O'zbekiston bo'ylab degani men. O'zbekiston bo'ylab biz hozir Farg'onada turibmiz, respublika bu burchagida, u burchagi Qoraqalpoq bo'ladi. Qoraqalpoqqacha bepul dastlabki qilib beramiz. Bu hozir oxirgi paytasini tushundim. Oxirgi modelni o'zi taklif beradigan, mana panjalari o'zi taklif beradigan modelimiz. 224. Iplaridan muammo bo'lmaydi buni. Iplari Demox korxonasining o'zi sotuvida bor. Ha, sotuvda. Mana. Ha, bu yerda qo'yib qo'yilgan-a biroz. Ozroq olib kelib qo'yilgan. Mana Averlo iplari, rezinka iplari hammasi bor. Iplardan muammo yo'q. Zo'r. Keyingi videolarda yangilik qilmoqchimiz. Ya'ni buni anaqa kraska qilib beradigan hozir eksperiment jarayoni bo'ldi. Ya'ni buni patvor qilib bo'lgandan keyin buni ham sotuvga chiqadi odam. Albatta, bu hozir birinchi yasalganlari, zakaz bo'yicha yasab beraveramiz. Hozirda sinovda bu. Sinov jarayoni hozir qilib o'tdik. 3 kun ichida sinovdan ham o'tadi. Gap yo'q. To'p perchatka biznesi 224 kishi ishlaydi. Kuniga 250 300 par chiqaradi. Bir paradan nechta foyda qo'yishyapti? Bizning klientlarimiz 500 so'm 600 so'm qo'yishyapti. 500 so'm 600 so'm. Bu yana holatga qarab, a? Shunday. Tak. Shunda mahsulotga qancha pul tikadi? Boshlanishiga 5-600 dollar tikishyapti. Qo'yingki bir 3000-4000 dollar bilan yurgizsa bo'lar ekan. Bemalol yurib 4000 dollar. Endi misol bu biznes boshlaganda menimcha bitta olib boshlamaydi, hech bo'lmasa ikkita olib boshlaydi yoki puli bemalol bo'lsa 10 ta bilan hatto bir 30 tami 20 nechtalikka borgilarga 20 ta atrofiga bordik. Bitta odam qaraydi hammasiga. Albatta 20 ta olishsa vaqti skidka bo'ladi. 3000 dan ham skidkaga chiqadi. 3000 dan skidka qilib beradi. Keyingi biznesimiz paypoq ishlab chiqarish biznesi. Oxirgi avlod 7-chi avlod 3-chi paysa deyiladi. Averlo atsos dazmol kompressor etiketka o'xshagan pistoletlar bilan beriladi. 380 volt tok bilan ishlaydi. Sutkasiga 250-300 par paypoqlarni ishlab chiqarib beradi. Hamma turdagi paypoq. Barcha turdagi paypoqlar. Qalin, yuqqa, ayol kishi, erkak kishi farqi yo'q. Xohlaganini chiqarib beradi. Betoz varianta bir necha varianta qo'ygan. Xullas, Rashim eng soqqasi Rashim zo'r bizneslar. Chunki bu sezonda o'zi yo'qda bunda. Shunday. Yozda ham baribir yozda misol yuqqa paypoq turadigan kalta paypoqlarni ham kiyiladi. Ha, kalta paypoqlarni chiqaradimi? Chiqaradi. Masha miyasiga kirgizib qo'yiladi. Buyerdan iplar hamyoq ulab qo'ysa chiqaraveradi. Bundaqa kalta paypoq chiqaradigan pozitsiyalar kam. Ali kalta paypoq degan qaysi darajada? Tovonda o'tirib pinetka paypoq deyiladi. Pinetka. Uni ham chiqarib beradi. Ha, pinetka ham chiqaradi. Uni ham chiqarib beradi. Uni chiqaradigan pozitsiyalar kam, lekin bu chiqaradi. Narxi nech pul? 5.5 ming dollar. Komplekt hamyoq bor. Hamyoq komplekt respublika bo'ylab dastlabki ustanovkasi bilan hamda 4 yil garantiya. 4 yil garantiya. Bu biznesga agar pulingiz bemalol bo'lsa, kirish kerak. Hech bo'lmasa bir 2ta yo 3ta olib boshlasa boru. Qo'qonga bordikmi? Nechta 300 ta sanoat o'rnatganmidi yo 100 ta? Ha, 100 ta. 110 tami shunaqa. 110 ta. O'zi ular eksportga chiqayotgan-a? Ular faqat eksportga ishlaydi. Hoy. Bu hozir anaqa ekan-a bu paypoqni komplekti. Averlosi.
Bu gipsa blok. Pena blok. Pena blok gipsa blok. Pena blok. 3 qolipi bilan beriladi, kompressor bochka ham mikserlari bilan beriladi. Narxi $1000. Keyingisi shlaka blokni mishalkasi hamda shlaka blokni o'zi. Shlaka blokni tumba qo'yadigani, o'zini kuy beradigani barchasi komplekt beraveramiz. Shlaka blok tumba qo'yadigani 9 million so'm. O'zini 4 talik bitta vibratorlari 10 million so'mdan boshlanadi. 10 15 million so'mgacha boradi. Ya'ni unda bitta vibrator, ikkita vibrator yoki bo'lmasa mana bunaqa qolipini tepaga ko'tarib chiqishi avtomat, ruchnoy, shunisiga qarab narxi o'zgaradi. Buni menejerlarimizga aloqaga chiqsak, ekrandagi nomerlarga tushuntirishadi. Yana nima bu? Sovun ishlab chiqarish biznesimiz bu. Sovun, o'sha eski sovun. Qiziqqanlar bo'lsa, $950 respublika bo'ylab bepul dostavka. Ekspertiga nima olyapti? O'zingiz chiqaryapsiz. Ekspertga jo'natyapsiz, albatta. Sovunni, xo'jalik sovunini o'sha Yevropaga eksport qilishyapti. Ancha bo'lib qoldi unga? Ha. Anchadan beri shuni qilishyapti. Buni $950. Qancha mahsulotga pul kerak? $500-$400 bilan bemalol boshlaydi. 220 ga ishlaydimi? 220 ga ishlaydi. 220 ga ishlaydi. Savollarni o'z razmerlariga bo'lib, misol uchun brendlarni qo'ysa bo'ladi. Xohlagan brendlarni qo'yib beramiz. Ha. Keyingilar endi drabilkalar, ularni to'xtab o'tish shart emas. Hamma turdagi drabilkalar ham bor, olsanglar bo'ladi, demak, ushbu korxonasidan. Keyin sizlarda anaqa ham bormi? Tuxum ochiradigan inkubator ham bor. Inkubator ham bor. Hamma turdagisi bor. Xohlagan turlarini yasab beramiz. Va keyin hozir biz showroomimizdamiz. Hozir videoni uzmagan holatda hovlimizga chiqib, sexlarga, bizda ham seximizda ishlash jarayonini nima qilamiz. Hozir Gruziyaga zakaz olganmiz. Gruziya davlatiga 2 tonnali gel ishlab chiqarish uskunasini qo'yyapmiz. Ya'ni zakazga qarab hamma sanolarni yasab beraverasiz. Shunday. Mana bu shu 2 tonnalining tashqi turishi. İşte mana buni ichi. Gruziyagami bu? Bu Gruziyaga chiqib ketadi. Yapıyor. Bunu aldı. Kuyması var ki de nereye ki ulanı yaptı bana içi. Bu sıra sehiyle. Aha. Bu yerde yana. Ulan zakatı karab sen öyle yasal olarak da bir yerde. Zakat bu okkan tamas şu yerde yasal abi. Ve bir yerde bana yanıp da yengeligimiz var. Bodom aparat eshitgan siz? Ha, qiziqish bor. Bodom aparat. Bodom albatta, ha. Qaysi bitta videoda ko'rgan edim. Ha. Hozir biz zakaz bo'yicha yasaganmiz. 30 ta tayyor bo'lgan. 30 ta? 30 ta zakaz. Qanaqa ekan buncha? O'zi shunaqa bizneslari bor ekan, kengaytiryapti bizneslarini. Bodomni nima qilib beradi shunda bu? Bodomni postini yuqalashtirib beradi. Haligi bozorda bunday yuqa post bo'ladi, qo'lingiz bilan chaqib yeydingiz. U o'sha oddiy bodomni mana shu apparatdan chiqqani bo'ladi. Ha. Bodom postini yuqalashtirib beradi. Oyli necha pul turadi bu? 4 million so'm turadi. Donasi. Donasi. 4 million so'm. Bu chi? Bu elagi. Quritgan, maqagani, saralagan elagi bor. Yuqalashtirgandan keyin ela beradi bu. Shunday. Bu 8 million so'm turadi. Bu 8 million so'm. Bu savonni ikkitaligimi? Yo, bu briket, ko'mir briket. Ha, ko'mir briket. Hayr, bu ham yasabsizlar-da bundanmi? Bundan ham bor. Bu bizning mana seximiz, o'zimiz yasaymiz. Kimdandir. Ichkarida ham bor-a sex? Bu yerda boksimiz ham bor. Boksimizda gelam yasalari, oqqan tan ichkarida yasaladi. Sizlar yasaladi. Telefon raqamlariga aloqaga chiqishlar mumkin. Sizlarga aytgan stanogilarda yetkazib beradi. Qancha kuch kerak stanog zakazlagandan keyin? Uzoqi 1 hafta. 1 haftada olib o'rnatib berasizlar. Shunday. Bizning hamkorlarimiz 3-chida turgan Vodiyadir. O'zimiz. Asal asakalar bilan hamkorlikda ishlashadi.